Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati va Navoiy uran davlat korxonasi obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish markazi xodimlari tomonidan yong'inlar va favqulodda vaziyatlarni oldini olish borasida ko'plab targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Xususan navbatdagi shu kabi tadbirlardan biri Navoiy viloyatining Karmana tumani hududida joylashgan Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Do'stlik agrofirmasining ishchi xodimlari bilan o'tkazildi. Agar imkoni bo'lsa bir chayqat olish kerak, chunki pastga tushib ketdi. Bir chayqat olgan holatda mana birkasi bu, birkasi uziladi. Yong'in bo'ladigan joydan 1 metr masofada, 1 metr 80 santimetr masofada uzoqlikda shamolga qarama-qarshi bo'lmagan holatda shamol yo'nalishi bilan sepiladi. Tadbir davomida agrofirmaga qarashli xo'jalik ishlarini bajarishga mo'ljallangan, ya'ni mavsum oldi kombayn va boshqa bir qator texnikalarning yong'inga qarshi holati ko'zdan kechirildi. Shu bilan birga yong'in va favqulodda vaziyatlarni oldini olish profilaktikasi kuni doirasida tadbir ishtirokchilari e'tiboriga respublikamizda va dunyoda sodir bo'layotgan yong'inlar, ularning kelib chiqish sabablari, shuningdek favqulodda hodisalarning inson salomatligiga bo'lgan zararlari, uning ayanchli oqibatlari misollar tariqasida keltirilib, ishchilar bilan birlamchi yong'in o'chirish vositalarining ishlatilishi va ularning qulaylik tomonlari to'g'risida ham tushunchalar berilib, yong'indan ogohlantiruvchi targ'ibot materiallari tarqatildi. Tadbir davomida g'alla 24 o'rim mavsumi oldi texnikalarining yong'in holati batafsil ko'rikdan o'tkazilib, unda aniqlangan bir qator yong'in holatlari joyida bartaraf etilishiga erishildi. Shuningdek, texnikalardagi birlamchi yong'in vositalarini mavjudligi, ularning soz holatda ekanligi ko'zdan kechirilib, mutasaddilarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Markaz va uning quyi tizim xodimlari tomonidan korxona hududidagi barcha ishlab chiqarish sexlarida yong'inni oldini olishga qaratilgan tekshiruvlar o'tkazildi. Unda yirik quvvatda ishlovchi sut va sut mahsulotlarini tayyor holga keltiruvchi qurilmalarning sozligi va yerga ulash tizimlari bilan ta'minlanganligi hamda binodagi birlamchi yong'in o'chirish vositalari bilan jihozlanganligi, sozligi holatlari ko'zdan kechirildi. Shundan so'ng korxona hududida parvarishlanayotgan pilla qurtlarini boquvchi ishchi xizmatchilar bilan favqulodda vaziyatlarni oldini olish yuzasidan suhbat olib borilib, zaruriy tavsiyalar berildi. Shohsanam Nematjonova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.